Assalomu alaykum. Bugun present continuous mavzusini o'tamiz grammovey bir kitobdan. Demak, present simple present continuous mavzusida mana bu yerda misollar berilgan. Qaraymiz. Is the sun shining? Quyosh charaqlayaptimi? Xo'p. Yes it is. Are the people swimming? Odamlar cho'milishyaptimi, suzishyaptimi? No, they are not. What are they doing? Ular nima qilishyapti? They are walking along the beach. Ular sohil bo'ylab, beach degan sohilda, sohil bo'ylab sayr qilishyapti. Along the beach degani sohil bo'ylab degan tarjimani beradi. Undan keyingisi. Bu yerda savol shakli berilgan. What are they doing now? Ular hozir nima qilishyapti? They are sunbathing now. Sunbathing degani oftobda toblanish degan ma'noda keladi. Chunki rasmdan ham bilib olishimiz mumkin bu narsani. Okay. Hozirgi davomli zamonni yasalishi to be va ing degan fe'llarni yordamida bo'ladi. To be fe'li, to be yordamchi fe'li va asosiy fe'l, keyin ing qo'shimchasi kerak bo'ladi bizga uni yasashda. Mana bu yerda shakllarni ko'rishimiz mumkin. Bu juda oddiy. Xo'p, subject am qo'shilgan, to be mana bu are, is yoki am, bu yerda to be. Demak, I am working. Kishi sifatida yasalarkan yoki he, she, it is working. You are working. Xuddi shunaqa. Qisqartma javobi mana bu yerda qisqartma shakli. I am working. You are working. You are working emas. You're working. Yoki mana bu yerda he is working emas. Qisqa shaklida he's working kabi o'qiladi. Yana mana bu yerda negativlarni ko'rishimiz mumkin. Negativ formalarida I'm not working. Bo'larkan, men ishlamayapman. Bu qisqa shakli xuddi mana bu yerda yasalgan kabi yasaladi ba'zi o'rinlarda. Faqat undan keyin not qo'shimchasini qo'shib qo'yarkanmiz. Bu narsa faqat manga tegishli, masalan I'm deb mana bu yerda am ga qo'shilmagan not qolganlarda esa to be ga qo'shilib ketadi not. Masalan you are deyilganu you ni o'zi alohida yozilib aren't bo'lib ketgan, isn't bo'lib ketgan. Xuddi shunaqa qilib yasaladi. So'roq shaklini ham bu yerda ko'rishimiz mumkin. Am I working? Is she working? Kabi. Keyingisi bizda yozish qoidalari bor ekan. Misol uchun write so'ziga mana bu i so'zi i tovushi og'irda keladi ko'pincha ba'zi so'zlarda. O'sha i tovush tushib qoladi ing qo'shganimizda. Masalan, write writing bo'lyapti, i tushib qolyapti. Ammo see so'ziga, ko'rmoq fe'liga hech qachon biz bitta i ni tushirib qoldirmaymiz. Demak, keyingilari ba'zi holatlarda ikkilanar ekan. O'sha undosh harflar ikkilanar ekan ing qo'shilganda. Masalan, begin so'z bor. Begin ga ing qo'shsak, ikkita n bo'lyapti. Swim so'zida ham ikkita m bo'lyapti. Swim cho'milmoq, begin boshlamoq. Sit so'zi o'tirmoq. Bunda ham ikkilanayapti mana bu yerda. Okay, ammo opening so'zida open opening bo'lyapti. Shunaqa ikkilanish joyi yo'q. Ana shunaqa. Endi bu bo'g'inga asoslangan. Demak, bu yerda biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa ikki bo'g'in bo'ladigan bo'lsa agar o'sha undosh harflarni ikkilanishi bo'lmaydi. Agar bir bo'g'in bo'ladigan bo'lsa agar undosh harflar ikkilanar ekan. To'g'ri chiqqa. Hop, L bilan tugaydigan ko'pchilik so'zlarimiz ham mana bu yerda L bilan misol keltirilgan. L bilan tugaydigan ko'pchilik so'zlarimiz, masalan travel so'zi dagi L ikkilanar ekan ing qo'shganimizda. Yoki IE bilan tugaydigan fe'llar bor. Mana bu yerda IE bilan tugaydigan fe'llar bor. Xuddi shular Y ING ga o'zgarib ketadi. Y ING ga o'zgarib ketadi. Lie, lying, die, dying kabi. Xo'p, lie so'zi yotish yoki yolg'on gapirish, die o'lish, dying buni davomli zamonda bo'lyapti hozir. Okay, mana bu yerda birinchi mashq berilgan ekan.
Birinci maşıqda xuddi shu qoidaga asoslanib bajarish kerak ekan. Xuddi shu qoidaga asoslanib birinchi mashqni bajarish kerak. Demak, dvoynaya slogna bu yerda mana bu yerda kesiga ikkita unli bo'lsa agar, согласный ikkita bo'lsa agar undosh, undosh ikkita bo'lsa agar ing plus masalan travel so'zidagi ing qo'shganimizda traveling bo'lib ketdi. Xuddi shuni shu qatorga qo'yamiz. Mana bu oxirgi qoidaga to'g'ri keladi. IE bilan tugayapti. U Y ga o'zgarib ketadi. Xuddi shu qoida. Qolganlari ham asosan qo'yiladi. Mana bu ing ni o'zi to'liq to'g'ri o'zi qo'yiladi. Mana bu yerda esa i tushib qoladi, ing qo'shiladi. Xo'p, ishlatilishiga qaraymiz, upotrebleniyasiga. Endi ayni biz ish harakat bajarayotgan vaqtimizda sodir bo'lsa agar now asosan vaqt birliklari bor. Masalan, now'ni berganman bu yerda. O'sha bajarayotgan ish harakatimizni vaqtida bo'layotgan bo'lsa agar continuous zamonda ishlatamiz yoki ma'lum bir vaqt oralig'ida bo'ladigan bo'lsa agar ishni ishlatishimiz mumkin o'sha present continuous zamonda. Xo'p, birinchisiga qaraymiz. They are walking in the park now. Ular hozir mana ko'rib turamiz, parkda sayr qilishyapti. Hozir. Endi bu ishlatilishi qanaqa? Bu ishlatilishida ma'lum bir vaqt oralig'ida sodir bo'lgan ish harakatlariga nisbatan ishlatamiz. Misol uchun, shu hafta deymiz. Shu hafta men onlayn dars o'tayapman deymiz. Deyman. Man hozircha shu haftaning ichida dars o'tayapman. Masalan, bugun o'tayapman, lekin ertaga o'tmasligim mumkin. Indin o'tishim mumkin, indin ertasi kuni o'tmasligim mumkin. Shu hisobdan orada bir tanaffuslar ham bo'ladi, tanaffuslar ham bo'ladi. Shuni hisobidan she's working hard these days. Bu yerda u shu kunlari qattiq ishlayapti. Aynan bugun emas, shu kunlar atrofida. Shuning uchun shu zamonda ishlatamiz bu yerda. Xo'p, markeri degan joy bor ekan. Demak, time expressions. Xo'p, vaqt iboralari, vaqt birliklari bor ekan mana bu yerda qarasak. Now'ni bilamiz, hozir, at the moment ham hozir, at present ham hozir, these days bugungi kunlarda, shu kunlarda deb tarjima qilinadi. Bu yerda shunchaki mana bu ikkinchi mashqda to'g'ri formaga qo'yib chiqishingiz kerak, tamam. Undan keyingisi buni bitta mana bu uchinchi mashqni bitta bo'lishli qilib yozilgan shakli bor. Uni siz so'roq va inkorga aylantirib chiqishingiz kerak. Xuddi mana bu namunadagi kabi. Misol uchun, xo'p, bu bajarilgan ekan, biz uchinchisini qilib ko'ramiz misol uchun. She's drinking coke. U Coca içiyapti deyimiz. Endi bunu soroq ke aylantirib ko'ramiz. Is she drinking coke? Bo'ladi. Ayni yukarıda ise she is not drinking coke. Xuddi shunaqa qilib yozib chiqasiz qolganlarini ham. To'rtinchisi bajarsangiz ham bajarmasangiz ham bo'ladi. Demak, bu yerdagi so'zdan aytib ketaman. Carry so'zi tutish, ushlash. Mana kenguruga qarasak agar bolasini ushlab olgan. Tutib ketyapti mana xaltasida, shuning uchun carry bu ushlash, tutish, ushlab turish degan ma'noda keladi. Repair. Repair tozala, tuzatish degan ma'noda repair degan so'zi keladi. Take degani ushlash, olish, tutish degan ma'noda keladi. Run bo'lsa yugurish, sleep bo'lsa uxlash. Pack desa agar biror narsani joylash, chamadonga biror narsaga. Xo'p, make degani xohlagan bir narsani yasash, tayyorlash ma'nosida keladi make. Play esa o'ynash, o'z o'rnida o'ynash ma'nosida keladi yoki biror narsani qo'yish ma'nosida kelishi mumkin. Misol uchun play the music, musiqani qo'y ma'nosida keladi. Okay, type ma'nosi bu yozish ma'nosida keladi. Aynan qo'lda writing emasu, bu terib yozish. Kompyuterda yozish, telefonda yozish shu ne o'xshagan misollar berishimiz mumkin. Xo'p, bu yerda shu fe'llardan foydalanilgan holatda 4-chi mashqni bajarishimiz kerak ekan, kerak bo'lar ekan. Undan keyingisi qisqa javoblar bor ekan ingliz tilida. Masalan, are you studying? Xo'p, mana bu misolga qaraymiz. Are you studying? Sen o'qiyapsanmi? Yes, I am. Ha degan tarjimani beradi. Yes, I am. Ha, menman deb tarjima qilmaymiz o'zbekchada. Asl tarjimasi ha menman deb tarjima qilamiz, lekin shartli ravishda ha deb tarjima qilib ketamiz. Xo'p, are you desa agar yes I am yoki we are deb tarjima qilamiz, chunki you bilasiz inglizchada sizni, siz ma'nosida ham keladi, sen ma'nosida ham keladi. Qisqa javoblar inkori no I am not, no we are not yoki we aren't kabi kelishi mumkin ekan. Yani shunaqa.
Demek böyle düşünürlük olsa eğer 5. maşını koyarız. 5. maşıqda kim nimiş qilayotganini yozishimiz kerak, adashmasam. Xo'p, bu yerda nima qilamiz? Masalan, is Jim washing his car? Jim qani? Jim mashinasini yuvayaptimi? Mana, xo'p. Nima deydi? Jim mana mashinasini yuvayapti, adashmasam. Xo'p, yes he is. Ha, degan javobni bergan. Xo'p, keyingisi. Is Tom reading a newspaper? Tom qani bizda bu yerda? Tom mana, xo'p, hozir. Tom mana. Tom nima ish qilyapti? Gazeta o'qiyaptimi? Yo'q, u o'qimayapti. No, he isn't. He is painting the gate. U darvozani bo'yayotgan ekan. Mana. Ko'rishimiz mumkin Tom nima bu yerda. Okay, bu tushunarli menimcha. Keyingisi, bilmaydigan so'zingiz qaysi bo'lishi mumkin bu yerda? Bilmaydigan so'z knit bo'lishi mumkin. Knit so'zi to'qish ma'nosida keladi, biror narsani to'qish. Cut the grass degani o'tlarni kes degani. Chase a cat degani mushukni quv degani. Chase so'zi quvmoq degani. Deliver letters degani xatlarni yetkazib berish, pochtalyon yetkazib beradi. Stand by the gate. Stand by degani yonida turish degani. Stand by the gate degani darvozaning yonida turish degani. Write a letter degani bilamiz, xat yozish. Bundan keyingisi 7-da nima qilish kerak? 7-da xo'p, bu shart emas. Xo'p, bu 6-chi mashqda qaraymiz. 6-chi mashqda bilmaydigan so'zingiz bo'lishi mumkin. Bu bajarishda qiyinchilik tug'dirmaydi, menimcha. Trousers so'zi shim ma'nosida keladi. Erkaklarning shimi. Xo'p, bicycle. Mana bu so'z. Bicycle, velosiped. Jackets, jaket. Kiyadigan jaket. Xo'p, walk away degani uzoqqa yurib ketish degani. Sweater, sweater jemper ma'nosida keladi. Xo'p, men yana bilmaydigan so'zim bor edi. Helmet, helmet bo'lishi mumkin. Helmet on his head degani mana qarasak boshida dubulg'asi bor. Dubulg'a degani endi xo'p nima deydi? Shlem bor ekan. Boshida shlemi bor ekan. Primichenie. Если глагол have. Xo'p, bu yerda ba'zi bir present continuous zamonda ishlatishimiz kerak bo'lgan so'zlar bor. Demak, xo'p, biz bilamizki, have degani menda bor degan ma'noda keladi, ammo kimda bo'lsa bor ma'nosida keladi. Mana bu yerdagi ma'nosi buni bor ma'nosi bo'lmayapti. Bu yerda qabul qilish ma'nosi bo'lyapti. Xo'p, bu yerda bilmaydigan so'zingiz. Masalan, I'm having a bath deyapti. Bath bu vanna, dush qabul qilish ma'nosida kelyapti. I'm having a shower. Men dush qabul qilyapman. Undan keyingisi I'm having a lesson. Men dars daman degan ma'noda kelyapti. I'm having breakfast. Men nonushta qilyapman. Zavtrakat, obedat, ujinat ketaveradi bu yog'i. Xo'p, bilmaydigan so'zlarga qaraymiz. Bu yerda bilmaydigan so'zlar menimcha yo'q. Keyingisi 8-sida nima bor? Aha, 8-sida mashqni bajarish kerak. Xo'p, bu yerda so'zlar ketma-ket tartibda berilgan, faqat bu yerda qoidalarni tushirib ketgan. ING ni tushirib ketgan, to be ni tushirib ketgan. Xuddi shunaqa qilib biz ko'rib chiqishimiz kerak, yozishimiz kerak. Xuddi misoldagiga o'xshagan. Kitobga qarasangiz o'zingiz tushunib olishingiz mumkin. Xo'p, kitobga qarab tushunib olasiz. Okay, keyingisi 9-sida. Bu ham oddiygina bajariladigan mashq. Bilmaydigan so'zingiz cupboard bo'lishi mumkin. Cupboard so'zi bu mana bu piyola, kosa, tovoqlarni turadigan joy, oshxonadagi shkaf, o'shanaqa turadigan shkaf. Shirt degan so'z mana bu yerdagi. Shirt degan ko'ylak. Plates likopchalar, tarelkalar. Next to degan so'z yonida degani. Prepare degani tayyorlash. Stand degani turish. Mancha tushunarli hammasi. Keyingisi 10-sida hold nima degani? Hold. Xo'p, hold degani tutish degani. Eat degani yemoq. Smile esa kulmoq. Sit o'tirmoq. Okay, bularni bajarasiz. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi menimcha. Okay, bu yerda yana repairni aytdik. Cassette player degan so'z bor ekan. Oddiygina kasseta player bu kasseta o'qiydigan apparat, asbob ma'nosida.
Sun bu kuyuş, raining still degen söz bor ekan mabarda. Still sözünü aytıp ötüp ketmedim. Hop still sözü yam present continuous zamanda işletildi. Mabardaki still hala hamon degen manada keledi. Hala hamon İngiliz dilini okuyup yapman. I am still teaching English. Do you want some coffee? Kafe içesiz mi bros? Okay. Orange juice degeni. Orange degeni apelsin. Juice degeni şerbet. Apelsin şerbeti manası kele yaptı. Okay, bir de. Başka bir gün gaplarına doğru gitmek etlikte vermegen. Şunu doğru gitmek etlikte koyup çıkmamız gerek. Ondan ki ikisi. Ma bir de 13.sü de. Yaptı hatolik bor. Şunu topşamız gerek. Birincisini topamız. We looking for a new flat. Bu yerde ne düşüp koyan? A, yani to be düşüp koyan. Bana şu V sözüden keyin bize ki A degen söz keledi. Are degen to be koşun. To be keledi. To be'nin are şekli keledi. A de bokuladı. Okay. Magazine sözü jurnal manası da kele yaptı. Listen to degeni iştiş. Watch degeni kuruş. Tennis bilemiz koyanlarını. Bana bir de İkide A, B, S'lerini 1, 2, 3 bilen masajda çıkışımız gerek. Misal üçün. Böyle de soru bir yaptı, bir yerde cevap var. Kudu şuna kadar. Misal üçün bana karay. Why is she singing? O numu çünkü öyle yaptı. Çünkü o bahtiyor. S var ya da o ya. Şun şun. Bu düşünelim hanım şey. Hop, bir yerde ne bakış gerek? Ustuna. Okurda bir yerde writing verilgen. Writing de yani yazış. Misal bergen, misal ki karab düşünmüyorsanız böyle de. Hop. Bu yerde hatalarını ben bir de töldürüp çıkası cedvalını work sözü continuous zaman göz getiresiz use degeni ben bir de işletiş manası da faydalanış degeni lie degeni yolgun yapırış yok ki yoteş degeni manada kirledi sweater bu yerde yoteş manası var sweater degeni aittik bucket pakır çilek Hemçe düşünerli. Bu arada özünüzde resminizde koyuşuz gerek. Koymayız sen böyle de. Bronta kıladigen iş hareket baciretken vaktinizde resmini koyası yazasız mı verdi writing. Ve manya cönetsiz mavzum tekşir bir ama. Hop. Ondan keyingi mavzu borakken bize de. Onu da halası keyindeki derste ötemiz.